Albatta, biz sizi janglaringizni ko'rdik. Juda ham yaxshi jang olib bordingiz. To'g'risi menga jangingiz muhimroq. Shu to'g'risida savol beraman birinchi boshida. Qanday bo'ldi? Qiyinchiliklar bo'lmadimi? Raqibingiz qanchalik tayyorgarlik ko'ribdi bu jangga? Avvalambor assalomu alaykum. Biza bu jangga to'g'risi juda katta tayyorgarlik ko'rdik. Oxirgi jangimda chunki katta mas'uliyat bor edi. Birinchi o'zbek jangchisi bo'ldim. Bu O'zbekistonda istoriya bo'ldi. Bu organizatsiyada Osiyoda ham, Qozog'iston, Qirg'iziston, Seng davlatlarida hali hech qaysi bayts kirmagan. Birinchi o'zim bo'ldim. Bir oydan oshiqroq roza oyida trenovkalarni boshladik, ham roza tutgan holatda qattiq tayyorgarlik ko'rdik. Bir oydan oshiqroq tayyorgarlik bo'ldi, professional tayyorgarlik ustozlarimiz bilan birgalikda. Roza paytida ijtimoiy tarmoqlarda asosan kuzataman, chunki ko'p bor intervyu qilamiz deganda vaziyat bo'lmadi, vaqtimizga to'g'ri kelmadi, bilasiz. Shu paytda ayni roza oylari ham men sizga murojaat qilgan edim. Qanday to'g'riladingiz vaqtingizni? Misol uchun, ham ko'chada ham trenirovka o'tganingizni ko'rdik. Nima sabab bu zal remontga tushganligi uchunmi? Bizda birinchidan zalimiz o'zimizda zalimiz remontga tushib qoldi. Hozir yangilandi zalimiz, boshqacha variant bo'ldi. O'shani hisobiga biz ko'chada trenovka qilishga ham majbur bo'ldik. Vaqtiga kelsa, rozada faqat bir mahal trenovka qildik. Iftorlikdan keyin iftorlik bo'lishidan oldin trenerimiz Jasur aka Alijonov o'sha plan qilib berdilar bizaga, menga to'g'rirog'i. Bir kun ko'chada trenovka qilgan vaqtimiz, rozadan oldin trenovka qildim. Sparring vaqti yoki bo'lmasa boshqa qanaqadir o'zi o'sha kunlari bor bo'lardi, sparring kunlari. Zalimizda trenovka qilardik, Befit zalida, keyin o'zimizni zalimizda yonida ozgina zal anaqa joyi bor edi, o'sha yerda ham trenovka qilishga. O'sha trenovka qilishga. O'sha yerda ham trenovka qilishga majbur bo'ldik. U holat faqat o'sha sparring kunlarida ko'proq kuzatilardi. Demak, mana bu raqibingiz to'g'risida qanchalik fikr bildira olasiz? Raqibim to'g'risi birinchi menda birinchi berilgan sapernik o'zgarib qoldi, travma bo'lib qoldi, jarohat oldi. Oyog'idan jarohat olibdi. Undan keyin menga boshqa sapernik berishdi. Ikkalasi ham kuchli sapernik edi. Birinchi berishgan sapernigi raqibim u ham stokada urishardi. Ikkinchisi ham xuddi shunaqa holat, faqat u kamari bor, o'sha chempion yaxshiroq bayts berishdi menga. Qiyin bo'lmadimi jang davomida? Jangingizni ham kuzatdik, misol uchun ko'proq o'zingiz borgansiz padachi bilan. O'zi menda faqat shunaqa zadaniya bo'ldi. Trenerimiz zadaniyasi, o'sha rejasi faqat oldinga borib, o'sha o'zimni texnikamga tushirishim kerak edi. Demak, siz uni yo'nalishida emas, uni o'zingiz yo'nalishingizga savolishingiz kerak. Shunaqa bo'lishi kerak edi. Qanchalik o'sha Jasur aka aytgan texnikadan, taktikadan foydalana oldingiz? Boshqa hammasidan foydalandim, 100%. Foydalanmasam, bunaqa rezultat bo'lmasdi. O'sha aytilgan vazifani bajarganim uchun ham boy erta chokil yakunlandi. O'sha tezroq tugatishga harakat bo'ldi. O'zi demak, sizga shu narsa bo'lgan, jangda oldinroq muddatidan oldin yakunlashga tayyorgarlik ko'rilgan. Menda o'zi faqat shunaqa bo'ladi. Har doim jangimdan oldin o'zimga o'zim o'sha etib chiqaman. Jangni erta choq tugatishim kerak. Lekin har doim o'sha 3 raund bizda 5 minutdan 3 raund urishamiz. 3 raundli boyga tayyor bo'lib chiqaman. Oxirigacha urishga tayyor bo'lib chiqaman. Lekin o'zimni planim erta choq tugatishim kerak bo'ladi. Fizikiy taraflama o'sha 3 raundga tayyor bo'lib chiqaman, lekin o'sha yaxshi trenovka qilib hamma narsani bir oy rejimda faqat professionalni jang qilishga tayyorgarlik ko'raman. Va yuqorida aytib o'tdingiz, raqibim ancha kuchli, chempion, kamari bor dedingiz. Hech mag'lubiyat to'g'risida ham o'ylab ko'rganmisiz? Chunki bo'ladi-yu sportchida baribir ham shunaqa vaziyatlar.
İki tomonlama o'ylab ko'rish kerak sportchi jangga chiqishdan oldin. Da, mag'lubiyat to'g'risi menda bitta bo'lgan, ancha yil oldin. I undan keyin to'g'rilab ketganman o mag'lubiyatimni yutqizgan bo'lamanmi? Keyin yana o'zimizda Muradov professional ligasida yutganman. To'g'risi yutqizishni o'ylab ko'rmayman hozirgacha. To'g'ri, lekin xayolga keladi, lekin yutqizishni hali boyga chiqishimdan oldin yutqizishni o'ylamayman-da. Chunki yutishim kerak, har doim men yutishim kerak bo'ladi. Sababini qilamiz, hammasi Allohdan. Lekin faqat oldinga harakat qilib yutishim kerak bo'ladi har qanaqa vaziyatda ham. Shu narsani o'ylab chiqaman-da. Bu jangingizdan qanchalik ko'nglingiz to'ldi? Mana shu oxirgi marta ko'rsatgan jangingizdan keyin mana muxlislaringiz juda ham xursand bo'ldi. Mehnat qildik, mehnat qildik. O'sha mehnatga yarasha Alloh anaqasini berdi, mevasini berdi. Ancha mehnat qildim. To'g'rirog'i, ancha parxezda yurdim, ko'p vis tashladim. O'rtoqlarim bilan ko'rishmadim. Faqat trenirovka, uxlash, hamma narsa o'zini vaqtida bo'ldi. Rejimga qo'yildi, keyin o'shanga yarasha anaqasi bo'ldi. O'tgan boyimdan ko'ra bu boyimda ham yaxshiroq jang ko'rsatdim. Mana oxirgi marta Instagramga qo'ygan mana shu jangdagi publikatsiyangizdan so'ng endi kommentariyani o'qib chiqdik, albatta qiziq. Muxlislaringiz juda ham ijobiy fikrlar yozgan, hech qanday negativlar yo'q. Albatta negativga hojat ham qolmadi, chunki siz g'alaba qozondingiz, bayrog'imizni ko'tarib keldingiz mana shunchalik ko'klarga. Endi muxlislardan qanchalik misol uchun xursand bo'lasiz? U yerda siz o'zimizning vatandoshlar bilan ham ko'rishdingiz, kuzatib turdik hammasini. Ular qanday qabul qilishdi, qanaqangi bir baribir his bo'ladi-yu, boshqa bir davlatda sizni o'zingiz yurtdoshlaringiz kutib olib, sizni qo'llab-quvvatlashsa. Muxlislar to'g'risi menda negativlar kam, sababi buni o'sha misol O'zbekiston xalqi ham, o'sha muxlislarim hamma biladi. Men mehnat qilishni yaxshi ko'raman. Internetlarda ko'p unaqa har xil gaplar qilmayman, har xil narsalar to'g'risi menga yoqmaydi. Bu narsa. Faqat mehnat qilaman, o'sha rezultatimga qarab muxlislarim o'zini fikrlarini bildirishadi. Hozir ko'payib ketdi internet qurollari. Mana shu savolni doim Shohizan aka bilan mehmon bo'lib kelganlarida ham savol berganman va sizga ham shu savolni bermoqchiman. Qanchalik fikr bildirasiz? Mana misol uchun bor, sanoqli, barmoq bilan sanasak bo'ladigan sportchilarimiz bor. Odam hayron bo'lib qoladi, ularni kuzatganda o'zi bular sportchimi yoki bo'lmasam blogermi? Ularni blog yuritishlari, PR qilishlari sportda. Bu qanchalik sportchiga kerak deb o'ylaysiz? Mana siz aytayapsiz, o'zim PR qilishni yoqtirmayman deyapsiz va biz sizni ko'rmaganmiz, kuzatmaganmiz bunaqa ortiqcha harakatlar ijtimoiy tarmoqlarda. To'g'risi, o'zimizda hozir ko'p anaqalar, endi o'sha boyetchilar desa ham bo'ladi. Shu narsaga o'ylashadiki, mana shunaqa PR qilsam, odamlarga tezroq tanilaman, tezroq anaqa qilaman deb o'ylashadi. Lekin ular ko'p xato o'ylashadi, sababi mana misol McGregor ham PR qiladi, to'g'ri. U jangida ham jangda podgotovkasini, professionalni o'sha anaqasini, trenirovkasini qiladi, rezultat ham ko'rsatadi, PR'ni ham qiladi. Bizada shunaqa bo'lish kerak. Bizada lekin ko'p boyetsda trenovka qilmasdan turib PR qilaman deyishadi. U xato narsada. Va jangga chiqqan yutqazishadi. Va jangga chiqqan yutqazishadi. Mani fikrim vashe bu bo'lmagan narsa. Sportchimi birinchi o'rinda tayyorgarligini ko'rish kerak, disiplina bo'lish kerak. Qolgani keyin o'z bo'laveradi. Rezultat ham aytganingizdek PR ham hammasi o'sha kimga kimga kerak bo'lsa, siz kerak bo'lsangiz, rezultat qilsangiz, kim kerak bo'lsa oldingizga keladi. Muxlislaringiz ham o'shanga qarab ko'payadi. Menda shunaqa, meni muxlislarim kak sportchi sifatida hurmat qilishadi. O'zim ham shunaqaman, chunki shunaqa bo'lishni yaxshi ko'raman. O'zimni mehnat qilishim, o'zimni ishim, o'zimni sportim uchun jonimni berganman. O'sha oxirgacha trauma bo'lsa ham, o'tim sinsa ham, o'tim sinsa ham harakat qilaman-da. I bu internet olami men uchun ikkinchi darajali. Birinchi darajali mening sportim, karyeram. O'zi kun davomidami 24 soatdan tashkil topgan bo'lsa, necha soatingizni siz ijtimoiy tarmoqqa ketkazasiz? Misol uchun men o'zim sizni kuzatuvchi sifatida ayta olaman, bemalol kun tartibingizni qo'yib bora olasiz.
Qaysi vaqtlarda qo'yasiz shunga? Kunda necha soatda misol uchun telefonga e'tibor berasiz ijtimoiy tarmoqda o'tirishga? To'g'risi internetim o'chmaydi mana. Internetim har doim yoqilgan turadi. Mansam bo'ladi. Vaqtimga qarab ishim ko'p bo'ladigan bo'lsa, gohida telefonim internetga kira olmay qolaman 3-4 soatlab. Gohida kiraman. U vaqtimga qarabdi. Agar boyga tayyorlanayotgan vaqtimda даже вообще bir kunda 1 soat ham o'tirmayman Instagramda. Sababi trenovkaga boraman, maksimal trenovkamni qilaman, o'zi charchayman, uyga kelaman, ovqatlanaman, uxlayman. Telefonimni o'chiraman unaqa vaqtlarda. Eki kechqurungi trenovka, 2 mahal trenovka bo'lsa, kechqurungi trenovkamga ketaman. Ko'p vaqtlar o'zimni ukalarimga shu telefonimni beraman, shu lejbi shu muxlislarim uchun, kak boyga podgotovka qilyapti, tayyorlanyapti, ularga ham men hayotim qiziq. O'sha ukamga beraman, goh o'zi telefonim Instagramga istoriya qo'yadi, o'sha har zamonda bir kunda bir marta istoriya qo'yib turaman. O'shanda boyga tayyorlanayotgan vaqtimda bir kunda bir soat yoki 2 soat o'tirishim mumkin. Atak uncha ko'p o'tirmayman. Hozirgi vaqtlarda 3 soat, 4 soat, maksimum 5 soatdan bo'lib ketar kun davomida Instagramga faqat. Demak, bilib oldikki, ko'proq Instagramdan foydalanasiz. Shunaqa. Tushunarli. Endi hozir mana g'alaba qilib keldingiz, yaxshi o'tkazib oldingiz bu o'yinni. Endi kim bilan jangingiz bo'ladi va qachonga plan bo'lgan? Tayyorgarlik jarayoni qachondan boshlanadi? Endi baribir bitta musobaqani o'tkazgandan keyin sportchi o'ziga dam berish kerak, organizm qaytadan tiklanib olishi uchun. Hozir xudo xolasa biz o organizatsiyada to'g'risi birinchi o'zbekistonlik bayis bo'lganim uchun O'zbekistonda hech qanaqa hech kim u organizatsiya, даже u organizatsiya boshqa organizatsiyalarda ham kam ekan o'zbeklar. U organizatsiyada вообще yo'q. Yaponiyada eng birinchi nomerli organizatsiya ekan u. O'sha organizatsiyada birinchi o'zbek bo'lgan sababli ular bitta boy meni ko'rishdi. O'sha boyga tushishimni aytishdi. Bu hamma narsa o'zlaringa bog'liq. Agar yaxshi boy ko'rsatsang, xohlagan vaqtda, xohlagan sen qachon xohlasang o'shanda boy beramiz senga deyishdi. Jang beramiz. Balkim bir soatdan keyin tayyor bo'lishim mumkin. Balkim bir oy, balkim bir yil. Qachon tayyor bo'lsang, senga jang beramiz. O'zingga bog'liq dedi. Keyin yaxshi jang ko'rsatganimdan keyin ular chaqirdi meni. Qachon urushasan yana deb savol berishdi. Men xohlagan vaqt tayyorman dedim. O'sha chunki kam urushdim. Nima desam bo'ladi? Yaxshi boy qilganim bilan u yana boy qilish xohladim o'sha organizatsiyada. Sirasi. O'shanga iyul oxirida menga jang beradigan bo'lishdi ular. Keyingi o'sha anaqasi jang sanasi xudo xolasa iyul oxirida bo'ladi. Demak, raqibingiz hali nomi aniq emas. Ular tomonidan qo'yib beriladi organizatsiya tomonidan, to'g'rimi? Shunaqa. Aha, o'zi bu organizatsiyaga kirib kelish tarixingiz qanday bo'ldi? Bu organizatsiya kirib kelish tarixi, xo'p, men Tailandda shu zibor mashg'ulotlarini o'tkazayotgan vaqtimda bilasiz, Mahmud Murodov akam o'sha ulardagi menejer bilan Floyd Mayweather orqali tanishgan bo'lgan. O'sha Mayweather orqali gaplashib, meni janglarimni ko'rsatishgan. Ular qabul qildi-shdi. Shu bilan o'tirishadigan bo'ldim. Tushunarli. Demak, keyingi janglaringizga omad tilab qolamiz. Rahmat. Bilasizmi, o'zi sportchi bir sport tanlagandan keyin nimadirlardan voz kechishiga to'g'ri keladi hayotida. Siz o'sha sport tanladingiz, butun bir hayotingizni sportga bag'ishlab yetib kelyapsiz va sezilarli, quvonchli natijalarni qo'lga kiritayapsiz. Lekin sportga kirib kelguningizgacha nimalardan voz kechgansiz va hozir ham nimalardan voz kechib kelyapsiz? Endi nimalardan voz kechdim? Endi yosh u sportga kirishim o'sha kirib yurganimda, trenovka qilganimda endi ko'p narsadan voz kechdim. O'sha nima desam bo'ladi, ko'chalarda yurishdan, o'rtoqlar, misol, o'rtoqlar bilan har kuni u yoqqa, bu yoqqa borishlardan, keyin nima desam bo'ladi, ko'p narsalardan voz kechganmiz. Hozirgacha xuddi shu ahvol, shu holat.